Ayolim meni oldiga chiqardi. Men 2015-yili ayblanib qamaldim. Surishtirsam, seni oldiga chiqarib, qizini boshqa odamga turishga berib yuborgan. Sud sizni ishtirokingsiz ham ko'rib chiqish huquqiga ega. Nega unga nisbatan chora ko'rmaysizlar? Ularni ogohlantirishi imkoni bo'lmagan. Qonunan haqlar. Balki siz adashayotgandirsiz. Bitta bola bilan seni boqolmayman degan o'zi. Ayolim meni oldiga chiqardi. Mahallada dudu gap ko'rsatuvida bugun biz aynan mana shu mavzu haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum. Boshladik. Taqdir yo'llarida ancha-muncha zarb yegan bir inson bizga murojaat qilganlar. Bu insonni studiyamizga taklif etish istagidamiz va barchasini o'zlaridan batafsil eshitamiz. Marhamat, kutib oling. Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumanidan Alisher Davronov. Men 2015-yili 7-iyulda ayblanib qamaldim. Nima uchun ayblandingiz? Menga nisbatan ko'rsatma berishdi, hukm o'qidi. 10 yil ozodlikdan mahrum etdi. O'sha paytda Risul Abdurashidov meni ko'rgani keldi, uchrashuvga keldi. Siz yashab turgan? Men yashab turgan Mahallaf qo'y kengashida rasman rais hisoblanadi bu kishi. Xo'p. O'sha kishi meni ko'rgani uchrashuvga keldi. Uchrashuvga kelganda xursand bo'ldim, albatta ko'z yoshlari xursandchilik bo'ldi. Keyin boshimda o'tgan voqealar hammasini eslatdi. Alisher, bo'lam, siqilma, peshini bechilikda, yigitchilikda hamma narsa bo'lishi mumkin dedi. So'rab surishtirsam, seni o'ldiga chiqarib qizini boshqa odamga turishga berib yuborganligini ma'lum bo'ldi menga dedi. To'xtang, uy joyingiz u yerda ayolingiz bilan yashagan uyda kim yashadi? Istiqomat qilardingiz siz, ayolingiz? Avvaldan ota-onam ajrashib ketishgan. Akam bilan yashardim. Akam o'lgandan keyin tarbiya bir o'zim qoldim. Keyin bu orada ayolim uyga borib kelishlik haqida so'radi. Men aytdim, mayli borib kelgin dedim. To'xta, vaqt topaylik, ozgan pul topay, yana ko'proq yig'ishtirib, yig'inib turib, birga boramiz degan maqsadda bo'ldim. Yo'q, men ishlab topaman dedi. Keyin Qo'yliq bozorida osh ovqat tarqatish uchun ofitsiantlik, ya'ni ishga kiraman dedi. Keyin aytdim, ayol kishiga to'g'ri kelmaydi. Keyin mahallada paxta sezoni boshlandi. Paxta yig'im terim mavsumi boshlanganda mahalla raisi odamlarni paxtaga jalb qilganligini aytdi. Bu kishi taklif qilganligi uchun men rozi bo'ldim. Xo'p, bir kun 11 gacha kelmadi. Telefon qilsam telefonni olmadi. Keyin ko'tardi desam, paxta dalasida men traktorda kutib o'tiribman paxtamni topshirish uchun. Men aytdim, yig'ishtir paxtangni ham tasha, boshqasini ham tasha, uyga qayt. Men qayta desam, men seni kutib olaman. Biroq borsam, yo'q, men o'zim kelaman dedi. Bo'pti deb keldi. Keyin aytdim, boshqa bunaqa bo'ladigan bo'lsa paxtaga chiqish kerak yo'q. Har xil qayerga boraman desam, yo'q, bo'ldi, voqliqlar qaytaman dedi. Shu borib yurdi, bir kun yo'q bo'lib qoldi o'zi. Tasodifan yo'q bo'lib qoldi. Men umuman xabarim bo'lmagan, qaytgan ketganini. Hali bolangiz bormidi, yo'qmidi? Yo'q, bola yo'q edi. Bola tug'ilishdan oldin bo'lgan voqeasiga aytyapman. Keyin bir haftacha yo'q bo'lib qoldi. Endi men bir hafta? Bir hafta yo'q bo'ldi ayolim. Men telefon qildim onasiga, unga bunga onasiga telefon qilsam, onasi aytdiki, sen meni top berirsen, kızım yok, hali qayda borgansan dedi. Demek onasinikiga ham bormagan. Onasinikiga ham bormaganda u. Bir hafta qayerda bo'lgan? Buni o'zidan so'rishdilar. Onangiz bormi o'zi? Onam hayot, hozirgi kunda ham hayot, faqat hali men sanamagan. Uncha-muncha gaplasha olmaydigan, sekin aytdim, yarim metr yurib o'tirib qoladigan ayol. Xo'p, endi haligi gapga o'tamiz. Erini oldiga chiqardi degan gap bo'ldi, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Qayerda bunaqa gap bo'lgan? Kimga aytgan bu gapni? Bu gapni o'sha meni ota Abdurash degan Mazil Kalosini kelganda shu xabarni o'zim ham eshitdim. Bunday xabar qayerdan chiqdi? Buni oldiga chiqargan to'g'risida, buni Piskinga shu koloniyaga chiqqan paytda o'sha yerdan bolalardan eshitdi. O'ldiga chiqarib, u boshqa turmushga chiqib ketdi. O'ldiga erga tegish uchun maqsadi shu narsa edi. Chunki men eri bilan o'zi bilan suhbatlashganimda eri aytdiki, hozir eri bormi uni? Eri bor. Qamoqdan chiqdingiz, xotiningiz erga tegib ketibdi deylik, onasiniki, otasiniki ketibdi. Yo'q, mana bir o'zingiz qoldingiz. Bursatbek kelish uchun maqsad haqiqatni yuziga chiqarib, har qanday inson nikohi bo'lib turib, zaksda bo'lib turib, boshqa inson bilan turmush qurishga dinimizda ham, qonunda ham taqiqlab qo'yilganda bu narsa. Qachonki taloq qilinsa, zaks ajrashsa, o'sha nikoh o'quvchi domlani ham vakolati bo'lsa nikoh o'qishlikka, u o'qishi mumkin. Diniy bilimga ega bo'lgan shaxs, diniy qo'mitadan ro'yxatdan o'tgan bo'lgan domla bo'lsa, zaksi bo'lsa, u nikoh o'qishi mumkin. Xo'sh. Shu o'rinda. Endi bu ayolim
meni zaksim bo'la turib, taloq bermadan turib-turib u shu ishni amalga oshirgan. Chunki ular qilgan qattiq harakatiga jazo bor. Men mana men o'zim hozir profilaktika inspektoriga borib so'radim, boshliq, mana shunaqa holat, men uylanmoqchiman, mana qilib qilasan, uylanish haqqing yo'q alisha. Birinchidan zaksni bekor qilasan dedi. Keyin dedi zaksni o'tib, nikohdan domla o'tishni chaqirtib, rasmiy zaksni nikoh o'qitib yashashingga haqqing bor dedi. Boshqa o'rinda haqqing bu qonunbuzarlikka kiradi dedi. Aslida qilayotgan maqsadingiz meni nazarimda, meni fikrimcha o'sha alimentni farzandingizga to'lamaslik, to'g'rimi? Yo'q, men to'layman. Qachonki o'sha farzand mendanligini bo'lsa, haqiqatan shu farzand meniki bo'lsa, men to'lashga roziman. Sizdanligini bilish uchun nima qilish kerak? DNK qildi, DNK qildirishga men imkoniyatim bo'lmadi. Chunki hozirgi menga keladigan pulim yo'q, men oyligim yarimi 50% chop olyapti men oyligim. 50%. Nima uchun chopyapti? Alimentga deb chop. Aliment hozir to'layapsizmi aliment? Yo'q, aliment muzlatib qo'yilgan. Ishxonamda shotim qotirib qo'yilgan. Nega? Shot, chunki men ularga quyidagi ya'ni sud oliy sud ko'rayotganligini, generalni prokurorda ishim ko'rayotganligini haqida hujjat topshirgan. Shu sababli. Shu sababli ular muzlatib tashlashdi, ya'ni muzlatib turilibdi. Xo'p, bu yerga kelishingizdan maqsad meni bilishimki, alimentni to'layman, lekin kamaytirib berishlarini xohlayman, sababki o'sha payt qamoqda bo'lganman va bilmaganman degan, to'g'rimi? Qamoqda muddat bo'lgan paytda men undan xabar muassasaga masalan har qanday xat keladi. O'lgan, tirildi, qoldi, uylandi, boshqasi bo'ldi, xabar. Lekin bularni ham bular kimdir aybdor bo'ldi. Mana shu joyda hozir savollarga javob berib ketamiz. Studiyamizda boshi prokuratura huzuridagi MIBning O'rta Chirchiq tumani bo'limi xodimlari kelishgan. Assalomu alaykum. Ularning e'tirozlari qay darajada to'g'ri? Fuqarolik ishlari bo'yicha Qo'rg'ontepa tumanlararo sudining 25 avgust 2015 yildagi sud buyrug'iga asosan qarzdor Davronov Alisher Rasuljonovichdan Davronov va Dilafruz Yo'ldoshbayevni foydasiga bir nafar voyaga yetmagan farzandini voyaga yetgunga qadar barcha daromadlarini birdan to'rt qism miqdorda, ya'ni 25 miqdorda aliment undirish to'g'risida ijro hujjati bo'lim ish yurituviga 25 sentyabr 2015 yilda kelib tushgan. Qarzdorni topish imkoniyati bo'lmaganligi sababli bularni qamoqdaliklarini, o'sha jazo o'tayotganliklarini bilmaganligimiz sababli bularni ogohlantirish imkoni bo'lmagan. Bularni aliment qarzdorliklarini miqdoriga keladigan bo'lsak, bular o'sha ish joyidan yoki o'sha jazoni o'tayotgan joydan biron bir bizada ma'lumot bo'lmaganligi uchun o'sha O'zbekiston Respublikasi statistika qo'mitasini belgilab qo'ygan summasidan o'rtacha oylik haqidan hisoblangan. O'sha aliment sud qarori chiqqan vaqtdan boshlab 21 yanvar 2021 yilga qadar bo'lgan qarzdorliklari. Topish imkoniyati bo'lmadi. Men tirik insonman-da. Hozir любой guyunga borib zapros bersangiz, xohlagan mahkumingizni qaysi atriyatda, qaysi shkunkada yotganligini topib berasiz sizlarga. Bu bahona emas, topa to'g'ri, men sizga hurmatli xodim shuni aytib qo'ymoqchiman. Qonunan haqlar, to'g'ri aytyapsizlar. Bu narsa tabiiy holatda. Siz aytasizki, men farzandim mandanligiga ishonch hosil qilsam, men alimentni to'layman, spor qilmayman deb. Ha? Endi farzandi sizni farzandingizni aniqlash DNK natijalaridan kelib chiqadi, to'g'rimi? Albatta. Mani mablag'im yo'q deyapsiz, to'g'rimi? Endi shu paytda kim sizga hozir bir aybdor bo'lib ko'rinish kerak? Siz mablag' topa olmadingiz, sudga da'vo ariza kiritmadingiz va siz farzandingizni sizni farzandingizni aniqlash imkoniyati bo'lmaganligi sizni o'zingizni, ya'ni moliyaviy ahvolingizdan kelib chiqadi, to'g'rimi yo'qmi? Albatta. Endi bunaqa paytda falonchi yoki davlat ijrochisini yoki bir kimnidir aybdor qilish noto'g'ri deyman. Birinchidan siz o'sha jazoni o'tash muassasasida o'tirgan paytingizdan hisoblagan taqdirimizda farzandingiz o'sha paytda tug'ilgan bo'lgan. O'sha yerdan chiqqaningizdan keyin ham sizda hozir yana 3 yil muddat o'tyapti. 2009dan bu yilgacha. 5 yil bo'lyapti umumiy ma'noda. Shu muddat ichida ham siz murojaat qilishingiz mumkin edi. Endi murojaat qilganman. Fuqarolik sudi nafaqa undirish to'g'risida qaror chiqarish jarayonida sizni ishtirokingiz ham ko'rib chiqish huquqiga ega. Xo'p. Aliment yoki o'sha nafaqa undirish sporli holat deyilmaydi. Keyin biror bir sudni qarorini ijro qilishda davlat ijrochisi uni muhokama qilish huquqiga ega emas. Endi siz o'sha aytyapsizki, haqiqatdan to'g'ri azgina gapirdingiz, meni qidirish boshqacha yo'llari ham bor edi, mahalla fuqarolar yig'ini bor, yo guyinga zapros berish kerak edi dedingiz. 100% zapros berish. To'g'ri. Endi men kimnidir aybdor qilmoqchi emasman, lekin bitta narsani biling, farzandingiz uchun nafaqa to'lashga majbursiz.
Aniq bo'lsa to'layman, hurmatli deputat. O'sha aniqlashni, aniqlashni. Men hozir yashash holatim siz bor, ko'ringlar nimaga yashayotganligimni. Gapiringda. Yana bitta vajizga aytamanki, men uylanmoqchiman, nikohim bekor bo'lmagan. Sizni hech kim majbur qilmaydi. Sizni huquqingiz bor, o'sha javobgarni yashash joyi bo'yicha fuqarolik sudiga da'voringizni kiritishga, nikohni bekor qilish to'g'risida. Nafaqa undirish huquqi to'g'risidagi qarordan norozi bo'lsangiz, apellyatsiya, kassatsiya muddatlari o'tgan bo'lsa, boshqa tarzda shikoyat qilishga haqlisiz. Bu juda ham og'ir. Buni hozir hammamiz endi to'g'ri qonuniy yondashganimizda bundek, mana u bo'lsa, mana undek deyishimiz oson. Lekin erkak kishi ham inson. Bir narsani to'g'ri tushunishimiz kerak. O'zi oilada shundoq ham ota-ona ajragan, qalbi o'ksik bo'lib o'sgan ekanlar, Alisher aka. Qalbi dars ketgan ekan. Mana shu mahalla komitetining raislari bo'lib bu akani juda ham yaxshi bilamiz. Ko'p yil ishlaganlarida mana shu yoshi ulug' inson o'zlari bag'ridan joy berib, mana shu mahallasida bularni qo'lidan kelguncha e'tibor bergan ekan. Alisher aka, men bilishimcha siz oqlangan ekansiz. Oqlanganman, jinoyat qilmagan, oqlanib. Oqlanganligingiz mana bu. Endi men Alisher aka, men sizga bir nima aytmoqchimanki, hayotingizda bu qiyinchiliklarni hammasini yengib kelibsiz. Ba'zi bir insonlarni ko'ramiz, hayotda nimadirlar bo'lsa, yo o'ziga bir balo joniga qasd qilishadi, yoki bo'lmasa, umuman ichkilikka ruju qo'yadi, yoki yana boshqa. Lekin siz hozirgi kunda ham o'zingiz hayot yo'lingizni izlashda harakat qilyapsiz. Men o'ylaymanki, Alisher aka, bu sizga hozirgi kunda bo'lib turgan muammolar balkim o'zining yechimini topishadi. Alisher aka, bir narsani so'ramoqchiman. Mana oradan shuncha vaqt o'tdi. Farzandingiz qizmi, o'g'ilmi? Qiz. Borib ko'rdingizmi hech? Yo'q, ko'rmadim. Ko'rmadingizmi? Yo'q. Ko'rgiz kelmadimi? Yo'q, ko'rgim keldi, karantinda bora olmadim. Keyin nazorga qo'yib qo'ygan uchun ma'muriy nazoratda 2 yil podrad orqamga ketib turgan uchun chiqa olmadim opa. Chunki yashash hududini tark qilishga haqqim yo'q demi? Qachongacha bu muddat? Aprelda tugadi. Aprel. Ayolim qilgan xatti-harakatlardan o'ksindim. Chunki meni eri bo'lib turib, shunaqa men ko'rlangan inson bo'lib ketdim. Opa, men hech kim emasman. Hayot, men sabr qilay, lekin sizlarga shu narsani ochib berilsa, sizlar qabul qilmasa achchiqdi. Nikohda bo'lib turib, zaks qilmasdan turib, er qilgan xotin kim? Haqiqat gapiringlar insonlar. Kim bo'ladi? Fohisha. Alisher aka. Alisher. Odam sizdek deb o'tirib, fohishani oldiga borib, bolani bishga uyaldim. Mana sabab. Alisher aka, o'zingizni bosasiz. O'zingizni bosing, o'tiring. Mana sabab shu uyaldim aka. Mana shuning uchun borman. Mana sabab. Turibman. Qarz bo'lsa ham borib kelardim, pul topsa bo'ladi, opa. Men uyaldim, orqlaman. Agar xo'p ertaga DNK qildiradigan bo'lsangiz. To'layman pulini. To'xting. DNK qildiradigan bo'lsangiz, o'sha bola sizniki bo'lib chiqsa-chi? To'layman pulini. Nima deganingiz, to'layman pulini. Uni tug'ilganligiga siz sababchisiz. To'g'rimi? Otasi bor, hozir eri oilasi bor. Qanday men uni birov oilasidan borib olib chiqib, bo'lmasa bersin bolani menga. Qara, boq. Tushunarli siz bilan. Bizda hozir qaynoq lavhamiz bor. Andijon viloyatidagi muxbirimiz Gulzira Rustamova. Ayolingiz istiqomat qilayotgan uylarida bo'lganlar, mehmonda va ularning otalari bilan suhbat qurganlar. Marhamat, eshitamiz. Ram har kuni borib, yaqinda jo'lmas ekanki, bola jijilaydigan bo'lib qoldi. Boruvdik, juda og'ir ahvolda. Mashadan bordik, qo'shnisi kutib oldi. Qo'shnisinikida o'tirdik. Ashiga ham kirib kelinglar deb qo'ymadi. Na qo'shnisi aytdi, men olib boruvdim dedi, raddomga dedi. Na raddomga bordik. Xullas kalom 5 kun 6 kun ash qo'shnisinikida yotdik. Bitta o'zim jiji bilan qana qilaman. Hech bo'lmasa 40-chi kuncha vodiyga borib turay dedi. Ab keldik. Metrkani ham haqqali o'zim pul to'lab, chiqimlari bor ekan, o'zim oldim shu kampirim bilan. Kelgan vaqt o'mayotgandir. Telefon qilib qolar. Telefon ham qilmadi, hech qancha o'tmay mish-mish o'pol, qomalib ketdi. Oxiri kredit olibdi, xonachaga 2 xona kichkina qilib uy solib berdik. Qizim menga ham havas emas. Ab kelib olib o'tirish. Bir kun bir yerdan ishdan kelsam, kelin dada dedi, kuyov bola keldi. Kelib, meni bunaqa ayolim yo'q. Qo'yvordim deb ketibdi kelinga. Boshi ochiq deb. To'g'ri aytayaptilar otaxon. Aytmoqchiman, hozir Abdurashid aka, men taloq bermaganim isboti mana shu odam 2016 yilda borgan. Men qamoqda olib ketib, gapiringlar Abdurashid aka, indamay o'tiribsiz boydan beri. Yo'q, taloq qo'yganmas.
Bu hayat talak koyganmaz bu bola. Endi siz o'sha payt yonlarda bo'lmagandirsiz balki. Aytayaptilar bizning uyimizga kelib, qo'ydim degan gapni aytdi deyishyapti. No, men oldimni talak qo'ygan yo'q. Talab qo'ymagan xonim yo'q. Kelin qanaqa kelin? Buni ayoli qanaqa bo'lgan? Xolis inson sifatida aytingchi. Ayol kaga yo, ayol sifatida bo'lgan, yaxshi bo'lgan. Mana aytayaptilar, bir nechta inson bilan yurgan, boshqa qilgan gaplarni aytayaptilar-da. Men rost aytaman, men bunaqa narsalarni eshitmaganman. Biz bilamiz, necha yil davomida o'zbek xalqining mentalitetida oila muqaddas sanaladi. Oila muborak hadislarda ham agar bitta oila buzilsa, yer osmon lag'ziga keladi. Agar erkak kishini og'zidan taloq degan gap chiqsa, o'sha bizning eng baland cho'qqidagi tog'larimiz zirqiriydi degan bizning hadislarimizda mavjud. Endi qarang. Mana ikkita voyaga yetgan O'zbekiston fuqarolari bir-biri bilan turmush quryapti. Oradan yillar o'tib, ular farzandli bo'yapti. O'rtada bola qolib ketyapti. Bolani tarbiyasi bilan kim shug'ullanadi? Yoshlar vakili sifatida sizdan iltimos, u farzandni qo'ldan chiqarmay, iloji bo'lsa yordam bering. Ertaga sizni ko'zingizga tushganda u sizni otam desin. Alisher aka, mana suhbat boshidanoq sizni kuzatib kelyapman. Nima uchun bu darajada agressiyaga berilib, jahl qilganingizga to'g'risini aytsam, men hayron qolmadim. Bitta narsani aytaman, studiyada yig'ilganlar sizni ayb yoki gunoh qildingiz deyishmayapti. Hech kim sizni ayblamoqchi yoki ayolingizni oqlamoqchi ham emas. Faqat bu yoqda xato boshqa narsa, ayb boshqa narsa. Sizda shu narsa sezilyaptiki, o'zingizga nisbatan ishonch, hurmat darajasi ancha pasayib ketgan Alisher aka. Aslida sizda jonkuyarlik, o'zingizdan ko'ra ko'proq oilangizni o'ylash, ayolingizni, o'sha yaqin insonlarni ehtiyojini o'zingizdan yuqori qo'yish singari jihatlar ko'zga tashlandi. Kimdir buni qadriga yetadi. Agarda qadriga yetsa, sizdan yaxshi namunali umr yo'ldoshi yo'q u ayol uchun. Ko'rinib turibdi, birgalikda nikohda yashagan vaqtlaringizda ko'p narsaga ko'z yumgansiz, kechirgansiz. Demak, ong ostida shunaqa tushuncha paydo bo'lgan, bemalol xohlaganimni qilsam bo'layar ekan, kechirayar ekan deydi. Kechirasiz Alisher aka, talab qanchalik kuchli bo'lsa, atrofingizdagi inson ham xuddi shu narsaga moslashgan bo'lar edi. Hozir sizda nima uchun bunchalik jahl kuzatilyapti? Alisher akada sabr kosalari to'lib-to'lib yillar davomida oxirgi tomchi to'kilyapti va u to'kilib ketyapti. Jamiyatga nisbatan o'sha jahlni siz sochyapsiz. Chunki o'sha so'zlarni, fikrlarni bir necha yil avval o'z vaqtida ayta olmagansiz. So'z aytilish kerak bo'lgan so'z qanchalik kechikib aytilsa, ushunchalik qadrini yo'qotadi. Bundan buyog'iga mana shu xatolarni tahlil qiladigan bo'lsak, kimdir tomonidan sizga nisbatan nohaqlik bo'layaptimi yoki masalan ayolingizdagi kuzatilgan holatlar noto'g'riligini bilyapsizmi? Siz to'g'ridan to'g'ri o'zlariga murojaat qiling, ayting, balki siz adashayotgandirsiz. Agarda haq bo'lib chiqsangiz, o'zingizni, munosabatingizni, siz ham erkak kishisiz, siz ham tergov qilasiz, siz ham talab qilasiz, ko'rib turibsiz, bildirgan bo'lasiz. Endi farzandga keladigan bo'lsak, ko'pchilik ko'rib turibdi studiyada, qizingiz o'zingizga o'xshab turibdi. Baribir sizda ikkinchi tomondan shubha bor. DNA qiling, lekin bitta narsani yodda saqlashingizni so'ragan bo'lardim Alisher aka. Qiz bola uchun hayotidagi ilk qahramon bu uni otasi hisoblanadi. Otasiga nisbatan qanday fikrda bo'lsa, unda hayotida yo xuddi shunday erkaklar uchraydi yoki umuman sizga o'xshamaydigan insonlardan ham u sizga o'xshagan ikkinchi Alisher akani yasab oladi va jamiyatda bunday voqealar zanjir kabi bir-biriga bog'lanib ketaveradi. Biz Alisherni ayollarini studiyaga kelishlarini iltimos qilgandik, ular yo'q, men chiqmayman, men qizimning yuzini o'ylayman, o'zimni o'ylayman degan gapni aytdilar. Ijodkorlarimiz ular bilan bog'lanishgan vaqtida biz ularning ovozlarini yozib olganmiz. Zo'rg'a ruxsat oldik. Keling, ularni ham haqiqatlarini eshitib o'tsak, marhamat. Sir bo'lmasa nega ajrashgansizlar, Lafroz? Ha, chunki yashash sharoitimiz og'ir edi. U menga aytganki, "Sen bitta o'zingni zo'rg'a boqyapsan, hamon bitta bola tug'sang, bolaga qanaqa qilib boqaman bo'ling bilan. Andijonga odatingni uyga 40-ingni chiqargani ketgach, qaytib kelma, qo'yaver. Bitta bolam bilan seni boqolmayman" degan o'zi. Shu gapni aytganmilar? Ha, aytganda. Aslincha men kelgan bo'pti deb roddomdan chiqib, narsalarimni olib, yana otamnikiga 40 ni chiqargani kelganman.
Keyin shu bo'yicha men qaytib qolishimga bormaganman. Keyin bolam 6 oylik bo'lganda, qizini isitmalab, kechasi bilan isitma kirib chiqqanda, men ertalab onam bilan shoshilinchki, lekin mashina kira qilib, shoshilinchki borganman, bolani isitmasi 38 dan tushmay qo'ygan. Vrachlar ko'riblar, darrov yotgani olib qo'yganda, u yana bizikiga borib borgan. Dadam bozorga ketgan bo'lgan, uyda homilador kelin ham bo'lganda, keling hamshira aka, bicha o'tirib turing, hozir nima uydagilar ham kelib qoladi, mehmon bo'lib keting deganda, lekin yo'q, men Dildoraning boshini ochib qo'ygani keldim degan. Sen ham telefon qilib aytyapti, Dildoraxon hamshira aka kelibdi, nimaga kelibdi desam, sizni boshingizni ochib qo'ygani keluvdim dedi, duo qildida, choyga ham qaramadi, dasturxonga ham qaramadi, chiqib ketdi dedi. Banisada yotsam ko'nglim yomon og'ridi, yomon og'ridi. Siz hozir boshqa erkakka turmushga chiqqanmisiz? Qanman, lekin ajrash bo'lganman u bilan. 1 yil ham yashamaganman u bilan. 9 oy yashaganman. Lekin bolamga yaxshi emasman, otalik qila olmagan uchun men ajrashganman. Bularning gaplaridan shu yarashmoqchimikan deb tushunib qoldim-da. Toshkentga kelsangiz, balki juda ham katta muammo hal bo'lib ketar edi. 6 yarim yildan beri o'z farzandimdan xabar olmagan ota qana qilib xotin nima bilan yarashgan? O'zgargandir, Dilafroz. O'zgargan bo'lsa-chi, mana qamoqda o'tirganda juda ham qattiq o'zgarishlar bo'lgan. Yo'q, opa. Chunki menga juda ham og'ir bo'ldi. Men xotin olib ketsa o'z yo'liga. Qoraysa farzandini o'ylamaydimi? Yana bitta savol, Dilafroz. Erim o'ldi deb aytganmidingiz siz? Yo'q, men demaganman. Ko'k kiygan ekansiz Andijonda. Yo'q, opa, men hech qachon ko'k kiymaganman. Men yaxshi yoqtirgan rangim qora rang. Endi bilasizmi, eri turmush o'rtog'i qamoqda bo'lib, oradan shuncha yillar o'tgandan keyin bu ayollar ayolga ham oson bo'lmagan nazarimda, Alisher. Bilmadim yana. Nodir aka, qanday huquqiy maslahat berasiz? Sizlarga ma'naviy ham, moddiy tomondan ham har xil ko'maklar bor. Hozir belgilangan mana hokimiyat tomonidan, homiylarimiz tomonidan sizga yordam qilish masalasiga men shu tuman deputati sifatida ham yurist sifatida sizga qancha yordam kerak bo'lsa berishga tayyorman. Boshqa sizga yomon negativ yo xotiningiz yomon, u yaxshi degan fikrga bormayman. Siz ham xuddi shunaqa. Hamma narsaga adil sud bor, baho beradi. Aslida bunda o'ylab qaraydigan bo'lsak, u qizniga to'lanadigan o'sha aliment ham boshqasi ham muhim emas. Qiz bolaga, ya'ni farzandga otani mehri muhim deb o'ylayman. Haligi qizingizni agar e'tibor bergan bo'lsangiz, ko'zlariga boqdingizmi? Bilasizmi, bitta gapni aytaman sizga. Otasi bor qizlar hamisha mag'rur bo'lishadi. Turmushga chiqqanda ham orqamda otam turibdi. Otam bor degan gap bo'ladi, bilasizmi? Ishonadigan insoni bo'ladi. Mayli, yana bir gap aytildi hali. U yo tomon, ya'ni ayolingiz tomon muhit buzilib bo'libdi-ku, ya'ni ikkinchi oilasidan ham ajrashibdi-ku. Mayli, uni ham muhokama qilmoqchi emasmiz. Demak, shunaqa ekanmi, siz yana ham ko'proq qizingizni himoya qilishingiz kerak. Ayolingiz, to'g'rimi? Mayli, boshqasiga turmushga chiqsin, boshqa oila qursin, lekin u farzand sizniki, bilib qo'ying. Qiz farzand, siz uni himoya qilishingiz kerak. Tushunyapsizmi? Bugun aytmoqchi bo'lganlarimiz mana shular edi. Yana uchrashamiz, salomat bo'ling. Siz o'sha jazoni ijro etayotgan muassasasizsan. Davriz paytida, davriz bizga siz ijro hujjatingiz bo'yicha tegishli tartibda so'rov qatnadi. So'rov qatnadi. Ana o'sha so'rov xatini javobini olganimizdan keyin sizni aliment qarzdorligingiz miqdori yana qayta hisoblab chiqiladi. Qayta hisoblab chiqiladi. O'sha hozirgi bo'lgan qarzdorlik miqdori kamayish ehtimoli bor. Majburiy ijro byurosi organlar tomonidan to'g'risi bilan kafedaga tushmang. Sizga qanaqa huquqiy yordamlar kerak bo'lsa, bizlar bo'limga borsangiz, men shaxsan bilan ko'rishsangiz, hamma yordamlarni qilamiz. Sizga kerak bo'lgan hamma huquqiy yordamlarni tegishli tartibda qonun asosida beramiz.